Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda O'zbekiston bozorlaridagi har kunlik valyuta kurslarini kuzatib borishingiz mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun 2026-yil 10-iyul sanasi O'zbekiston bozorlarida dollar, yevro va Rossiya rubl kurslarini olinishi va sotilishi bo'yicha sizlarga batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Moskva shahri va Moskva oblastidagi vatandoshlarimiz diqqatiga, sizlarga eng ishonchli 7 yillik ish stajiga ega dokument xizmatini taklif etamiz. Registratsiya va uni продления si, трудовой договор уведомления si bilan eng arzon narxda, 1 yil garantiyasi bilan va Amina приложения sini ochmaganlar uchun ham hostelga registratsiya qilib berish, INN, СНИЛС va проверка запрет, reyestrga tushganlarga ham yordam beriladi va barcha shunga o'xshash 20 dan ortiq xizmatlarni ishonchli va sinovdan o'tgan eng arzon narxlarda xizmat ko'rsatiladi. Ekrandagi raqamlarga WhatsAppdan yozing yoki to'g'ridan-to'g'ri mana shu telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 205 000 so'm, sotsangiz 1 201 000 so'mni tashkil etmoqda. Eski namunadagi 100 dollar kursi esa sotsangiz 1 196 000 so'mni tashkil etmoqda. 100 yevro kursi esa olsangiz 115 dollar, sotsangiz 112 dollarni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 152 000 so'm, sotsangiz 147 000 so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyatlardagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.